Assalomu alaykum, Xorazm brend kanali obunachilari, sog' omonmisizlar? Ro'za Ramazon oyi bilan tabriklayman. Tutgan ro'zalaringiz Allohim dargohida qabul bo'lsin. Bugun 9 mart, Xorazm mashin bozoridagi mashinalarning narx navoini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga muvofiq obuna bo'lib, layklarni bosib, bizani поддержка qilinglar. Sizlar uchun Xorazm brend xizmatda. Bizning kanalimiz orqali mashinalaringizni sotishingiz mumkin. Mening nomerim 33 315 72 72. Bemalol telefon etaverasizlar. Qo'ldan kelgancha reklama etib sotib beramiz. Sparkimiz. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bog'a? 11. 11 yil. Yurgani? 165. 265 mingni yurgan. Чехол bo'lgan, poliklar tashalgan. Mashinamiz ham аккуратно bo'lib turibdi. 4 yumshoq balonlar qo'yilgan. Komfort balonlar. Eshikka nima bo'lgan, almashganmi? Bu oldingi eshik almashlangan. Qaysi? Manaki. Ha, bu almashgan. Bu Yo'q, metan, propan. Metan. Mashinamiz metanda. Kraskalari nechik buni yana? Boshqa yerda kraska bormi? Ha, yo'q, shu eshik almashlangan bor. Kur eshik almashgan. Meda chuda nindarlari bor ekan ya. Necha so'mni ismini? 55 kelishamiz. 55 kelishasiz. Bir bahasi o'ylayman. To'g'ri kelsa berasiz. So'rang. 46, 47 Yo'q. to'g'ri keladimi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Necha bo'lsa to'g'ri keladi? Tegza bitta 50 ya. 50 mi? 47 bo'lsa bering. Kelishamiz. Kelishasiz. Viloyat bilan qaysilar bor? Yo'q, naqd pul. Naqd pul. Telefon nomer? 90lik 184 35 37. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi, sog' bo'l. Keyingi Sparkimiz nechanchi yil bog'a? Kimniki bu? 12 ekan bu. 12 yil. Yine iş adamniki. Mang mikrofon. 190'da yürüyen. 12 yil, 190 mingni yurgan. Tamam. Чехол, poliklar. Poliklar bor, чехол lar bo'lgan. Motor joyini açayım. 13 toza Toza 4 balonlar. yumshoq balonlar qo'yilgan. Metan, propan. Metan, metan. Mashinangiz metanda. So'm nechi buni? 65. 65. Gelişemiz. Kelishib berasiz. Hava hava. 57, 58. Yok bitta gelişemiz hali ne tarih? Yok ey yok. Necha bo'lsa berasiz? 57, 58 to'g'ri keladimi? Yok. Necha bo'lsa to'g'ri keladi? Sen aşağıda. Necha bo'lsa? 8 olsa beramiz. 60 mı? Hava. 60 dan qo'shqar pulni qaytib berasizmi? Yok. Şu olsa beramiz. Bering bir 2 millionlik qo'shqar puli bo'ladi. To'g'ri keladimi? Yok. Viloyat bilan qaysilar bor? Variantlarının Liboy variant bu. Любой variant bor. Ikkilamchi barter ketaveradi. Hava. Bank, Hava. telefon nomer. 88 514 14 61. Yaxshi, savdosi bersin. Spark. Nechanchi yil og'a? 13. 13 yil. Yurgani 96 ming. 96 mingni yurgan. Birinchi pozitsiya ekan bank. 1. Чехол, poliklar bo'lgan, assalomu alaykum. Metan, propan. Benzinda. Benzinda. Hava. O, zo'r. 96 ming yurgan benzinda. 96 mingni yurgan benzinda. Kraska? Kraskasi yo'q. Shu mayda chuyda emin dinalari bor emin пятно. He. 2-3 yerida shunday. 2-3 yerida пятно si bor ekan. O'shalarida. Hava. Necha so'm ismini? Buni 58 so'm aytib turibmiz, kelishib beramiz ustida. 58 kelishib berasiz. Hava. Motorlar ochilmagan, klapanlar ko'targan emas. 52, 53 to'g'ri kelarmi ekan bu? Shular so'ralib turibdi, bermayman deb. Soat tutdilar. Hava. Variantdan qaysilar bor bunga? Variant hammasi bor. Hamma variant bor. Turib berish varianti, kredit desa kreditdan chiqarib beraveramiz. Necha vaqt turib berasiz? Bir yil turib beramiz. Bir yil turib Hava. berasiz. U turib bergandan tartibi necha qoladi? Uni summasini kelishamizda, Hava. kelishib netamiz. Shundan nechik bir yil bo'lsa, masalan, 60 million bo'lsa, shuni bo'lib-bo'lib bersa to'g'ri keladimi? Shunday bo'lib qoladi hava. 60 ta shunda 5 milliondan bo'lib-bo'lib beradi. Hava. Hech foiz bermaydi unga. Bilmaydi, yo'q. Kanal abunachilari, shu yerda ko'rganlar bir layklarni bosib turinglar. 60 millionni berasizlar ekan, 60 milliondan beriladi mashin. 12 oya 5 milliondan bo'lib-bo'lib beraverasizlar. Hech qanday foiz bermaydi. Yo'q, bilmaydi. Telefon nomeri ayting. 97lik 510 88 53. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi. Spark nechanchi yil bog'a? 11. 11 yil. Yurgani 187. 187 ni yurgan. Ava. Чехол, полик la bo'lgan mashinangiz tayyor. Birinchi pozitsiyami bu? 2. 2 bang. Ava. Ikkinchi pozitsiya. Краска lari Mayda chuyda endi xato mayda chuyda ishlangan. Metan, propan. Metan. Mashinangiz metanda, video registratorlari bor. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinangiz аккуратный bo'lib turibdi ya. Necha so'm deysiz og'a? 60 deb turib mayl 60 qatori. Kelishib turib, 60 deb turib kelishib berasiz. Ava. 51, 52. Yo'q, unga olib sotarlar so'radi, bermadim. So'radilarmi? Ava. Variantlar qaysilar bor bunga? Bundan narsa Variantlar. Qala, varianti bor, qilaveramiz. Variantlar qaysilar bor? Kredit bo'lar, kredit. Kredit beradi. oladi. Barter bormi? Barter yo'q, barter. Yo'q. Barter yo'q. Telefon nomer? 99 564 1207. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi, rahmat. Tushirib beraymi uka? Gap aytasan. Nechanchi yil bu? Mikrofon. Nechanchi yil? 12. 12-yil. Yurgani? Yurgan 310. 310 ni yurgan. Keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum. Shumi? Mang, mikrofon. Nechanchi yil bu og'a? 11. 11-yil. Ava. Ikkinchi pozitsiyami? Ava. Ikkinchi pozitsiya. Чехол bo'lgan, полик lar tashalgan. Yurgan necha dedingiz? Yurgani? 240. 240 mingni yurgan. Краска? Elde kapot, задний крылья bor. Elde kapot. Задний Задний. крылья. Кусок bor. Nenda mashina bu? Xivaniki. Xiva mashina. Ava. O Toshkent propiskadami ya? Ava. O'shanda. O'shanda. Дуга li variantda ya. Mashinangiz аккуратно bo'lib turibdi. Metan, propan? Metan. Mashinangiz metanda. 4 yumshoq balonlar qo'yilgan. Kapot Yuzunda bor. yuzundan ichini o'tmay. Yo'q. Necha so'm deysiz buni? 60 so'm. 60. Kelishib berasiz. Kelishamiz, ava. 50, 51, 5 bitadi. 55 mi? 52 to'g'ri keladimi? Yo'q, bitadi yurish. 55 mi? Variantdan qaysilar bor? Barter bor. Barter bor. Telefon nomer? 91 570 91 11. Yaxshi, savdosi bersin. Keyingi Sparkimiz nechanchi yil bu? 20 yil avtomat, 80 mingga yurib turibdi. 20 yil avtomat, 80 mingni yurgan. Elde artı kamerası, medical pultu bor. Ava. Чехол lar bo'lgan, полик lar tashalgan. Bu 3 pozitsiya bor. Ava, 3 pozitsiya. 4 yumshoq balonlar bor. Qo'yilgan chakra diskalarda. Metan, propan? Propani bor. Mashinangiz propanda. Краска? Краска kapotni yuzunda bor. Kapotni yuzunda bor. Ichini o'tmay. Yo'q, ichini o'tmaydi. Mashinamiz аккуратно bo'lib turibdi. Avtomat коробка so'rab bo'lgan obunachilarimiz uchun. Motor ходовой? Hammasi нормальный. Klapan, slapan hech o'zi ochilmagan. Necha so'm deysiz buni? Kapotni beklab bering, bir mashinani bir o'rganishni nitib bering. Mashinamiz ham zo'r bo'lib turibdi. 100 million deyman. Ava. 98 bo'lsa beraman. Ikkilamchi narx farqi yo'q. Bir baho so'rayman. To'g'ri kelsa berasiz. 94, 95? Yo'q, u baholar so'radilar bozorda. So'radimi? Ava. 96 narx ustida tashlasa to'g'ri keladimi? Narx so'rasa. 96. Narx bo'lsa beraman. Narx bo'lsa berasiz. Variantlardan qaysilar shunda? Ikkilamchi farqi yo'q. Telefon nomer ayting. 97lik 362 44 01. Yaxshi, savdosi bersin. Чехол lar bo'lgan, Полик. Полик lar tashalgan, nilonim yo'q. Metallari bormi? Ava, bor. Metallari bor. Краска? 50% yerinde bor. 50%? Ava. 50% краска si bor. Mashinada удар bormi? Yo'q, удар yo'q. Удар yo'q. Nechanchi pozitsiya bu? 2. Ikkinchi pozitsiya. Lyuklari bor. Motor ходовой? Yo'q, motor ходовой taqlanma. Taqlanganmi? Necha so'm deysan uka? 60 deb turibmiz. 60 kelishib berasan. 50, 51 telefonsizlar. Birlarini to'g'ri kelmaydi. 55 shunday bo'lsa. 55 bo'lsa berasan. 55, 52 to'g'ri kelmaymi? Yo'q. 52 dan to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Variantlardan qaysilar bor? Hı? Variantlardan qaysilar bor? Bu 54, 55. Variantlardan barter bormi? Yo'q. Naqd pul. Naqd ava. Telefon nomer? Telefon nomerlar 99 259 85 40. 85? Yaxshi uka, savdoni bersin. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bog'a? 2015. 2015 yil. Yurgani 340. 340 mingni yurgan. Ava. Ikkinchi pozitsiya bang. Ava. Chexollarida metallari bor. Ava. Kraska Kraska berib berimda bor. Meda shuda ishlanganmi? Ava. Metan, propan. Metan. Mashinamiz metanda. Monitorlar qo'yilgan ya. Motor ходовой. Korobkasida ses var edi. Boshqa korobka qo'ydim. Ha. Motori standartda chiqib turibdi. Motor mallarına garantiya. Necha so'm deysiz? 65 deb turibdi. 65 kelishib berasiz. Tamam. 57, 58 Kelishamiz, kelamiz. kelishib berasiz. Variantlar qaysilar bor? Variant yo'q. Sataman. Variant yo'q. Telefon nomer 97 211 12 26. 97 211 12 12 26. 12 26. Yaxshi savdosi bersin. Ak Spark. Nechanchi yil bog'a? 17. 17 yil. Yurgani 281 ming. 281 mingni yurgan, monitorlar qo'yilgan. Poliklar tashalgan. Kraska hech kimda? Kraskasi yo'q. Bular nima bo'lgan? Yerlari bor. Ha, menda juda bormi kraska? Udari yo'q-da kraska. Ya bu cho'qilganligi bu. Ha. Cho'qilgani Задний kameralar bor, Bor. Monitor bor. monitorlari bor. Motor ходовой, Motor ochilgandir. motor ochilgan. Necha so'm deysiz buni? 80 deb. 80 kelishib berasiz. Kelishamiz. 71, 70, 72 ga so'raldi. 72 ga so'raldimi? Variantlar qaysilar bor? Variant naqd pul bor. Naqay. Hava, naqd. Telefon nomer 88lik 600 88 89. Yaxshi savdosi bersin. Ak Spark. Nechanchi yil bu uka? 2011 ikkinchi pozitsiya. 2011 yil ikkinchi pozitsiya. Yurgani Yurgani 126 ming. 126 ming yurgan, chexol, poliklar bo'lgan. Metan, Metan bor. metallari bor. 3 oy bo'ldi qo'yilganida metan. 3 oy oldi. Ava. Kraska? Yo'q. 100% toza. Ava. Mashinamiz ham akkuratniy bo'lib turibdi. Necha so'm deysan buni? Uni 60 deymiz. 60 kelishib berasan. Kelishib beramiz. 50, 51 Kelishamiz ustida pul naqd bo'lsa beraveramiz. To'g'ri keladimi shunda 50 bilan? Muammo yo'q, beraveramiz. Muammo yo'q. Telefon nomer? 94 333 35 25. Yana mashinang bormi? Ava. Next Spark bu. Nechanchi yil? 11 ming. 11. Ava. Yurgani Yurgani 86 ming. 86 mingni yurgan. Ava. Chexol, poliklar bo'lgan. Saka diskalaring. Nechalik? Ne bu saka diskalar? 15lik. 15lik. Metan? Metan bor. Metallari bor. Mashina akkuratni bo'lib turibdi. Zo'r bo'lib. Kraskalari Kraska nechada bor? nerda? 3 krepdan krelda bor. Boshqa yerda kraska yo'q. Yo'q. Qaysida kraska? Mana shu krelda. Ko'rsatib turibdi. Ha. Ne azaltib turibdi-ku Qo'sh bunday. minutda ekan, Qo'sh ha. minut deyman. Necha so'm deysan buni? Buni ham 60 deyman. 60. Ha. 50, 51. Kelishib beraveramiz ustida. Kelishib beraverasiz. Avval dogovor bo'lsa 70 durar 15-20 millioni unda ham beraman. 5 oyning ichida bersa bir tem pul bo'lmaydi ustuna. Shu 60 ichida. havo 55 ga hisoblayman mashinani. Ha, 55 ga berasan. Havo 55 ga hisoblayman 35 million puli bo'lsa, Havo. bu yaqinda 20 million puli qoldi-ku. Havo. 20 millionni 5 oy ichida uzib beraversin. 20 millionni 5 oy ichida uzib beraveradi. Havo pul minmaydi ustuna. 7 oy bo'lsa ham bo'laveradi-ku, ha? 6 oy aytib beraman og'a siz. 6 oy. Havo. Damazim bor, Lasettim bor, Nexia birim bor. Havo. Matizim bor. Bularni mashina aytib beraveraman. Matizim 2009 yil 10 million bilan dogovor chiqarib beraman. Havo. Keyin Lasettim bor, uni ham 35 million bilan beraman. Damazdan 35-40 million bilan dogovor beraman. Yaxshi uka, savdang bersin. Yaxshi, sog' bo'ling. Shu nomerlarga uraversinlar. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu og'a? Aman sevimsiz. 2011 yil bu. 2011 yil. Yurgani Yurgani 212 ming. 212 ming. Ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya Ikkinchi hamma yeri pozitsiya. ishlab turibdi. Chexollari yo'q. Родной bari. Poliklar tashalgan. Nechan yurgan dedingiz? 212 ming yutdi. 212 ming lira. Kraskalari chiqmi? Kraskalar родной, tekshirtirib olaveradi. 100%. 100% родной. Lekin bu firlarida bor, endi ular aytib qo'ydi-ku. Metan, propan? Metani bor, 2022da qo'yilgan metan. 2022da qo'yilgan metani bor. Ha, mынандай bo'lsa tiygan yeri bor edi, vaqtida chiqartirib qo'yibman bo'lgani, lekin родной. 11-yil. 65. 65. Motor ходовой? Motor ходовойlar zo'r beri. Motorlar ochilmadi. Ochaymi motorni? Yo'q, shart emas. Necha so'm deysizmi shuni? 65 million. 65. 51, 52 dan telefon sizlarmi? Yo'q, 60 dan o'tish kerak. 60 dan o'tsa bo'ladi. 60 dan o'tsa berasiz. Ha, 60 dan o'tadi. Telefon nomer? 99 dan 457 32 13. Viloyatdan qaysilar bor? Naxi. Nax. Ha, Naxi. Yaxshi, sog'lig'ingiz bersin. Yaxshi, sog' bo'ling, rahmat. Keyingi Sparkimiz. Nechanchi yil bu uka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Og'a ekansiz, men yoshroq bolalar o'xshadingiz. Nechanchi yilda deysizmi? 18 bu. 18 dekabr, kuzov 19. 18 dekabr. Mashinamiz akkuratно bo'lib turibdi, polik nomerlari bor. Kraskanchik? 100% родной. 100% родной. Yumshoq bolalar qo'yilgan. 75 ming yurdi hali. 75 mingni yurgan. Metan, propan? Metan 22da qo'yildi. 22da qo'yilgan. Neyni mashina bu? Beruniy. Beruniy mashina. Mashinamiz akkuratно bo'lib turibdi, zo'r bo'lib. Necha so'm deysiz buni? 90 dan kelishtirib beraman. 90 dan kelishib berasiz. 80, 81 dan telefon ursinlarmi? Yo'qsa balandroq. Bering 81 bo'lsa. Yo'q, balandroq. Necha bo'lsa to'g'ri keladi? Bittarini aytavering. Mashinada ko'rsinlar, ustida kelishib beraman. Viloyatdan qaysilar bor? Naq. Naq. Barter bormi? Yo'q, naq. Barter yo'q. Telefon nomer? 88 dan 88 556 59. Boshdan yana aytmang. 88 dan 500 ning o'zi 56 59. Yaxshi, savdosi bersin. Rahmat. Mikrofonni bering. Keyingi mashinamiz. Nechanchi yil bu og'a? Mang mikrofon. Nechanchi yil? 14-yil. 14-yil. Yurgani? 90 mingni yurgan. 90 mingni yurgan. Men родной ko'rib tekshirtirib olaverasizlar. Metani bor. Chexol, poliklar. Konditsioner Mashina akkuratно bo'lib turibdi ya. Kraskalari chiqmi? Kraska родной. 100% родной. Tekshirtirib olaveradilar. Metan, propan? 14lik bo'sh balonlar. Metan, propan? Metan bor, metan. Metanlari bor. 14lik yumshoq balonlar qo'yilgan. Qaytib kelishtirib beramiz siz. Mashinamiz ham akkuratно bo'lib turibdi ya. Necha so'm desam uka? 80 million so'm aytib turibmiz. 80 kelishib berasan. 70, 71. Siz kanaldan kelsa kelishtirib beramiz 80 dan tushib. 71 ga to'g'ri kelami? Ya. Necha bo'lsa to'g'ri keladi? Kelaversinlar, gaplashamiz. Ayt bir baho. Telefon nomerini yozing. Kelishib berasiz? Uraveramlar ya. Oho, telefon nomer? Ayting. 50 dan 750 24 94. Variantlar qaysilar bor? Hamma narsa bor, gaplashaveramiz. Hamma variant bor. Ha. Barter, bank. Ha, gaplashaveramiz. Yaxshi uka, savdoni bersin. Yaxshi. Spark kimniki? Ming. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu? Yılı 2014. 2014-yil. 2014 lüks konditsioner, Ava? pechka sechgan muaji bor. Mashinamizni ya chexollar bo'lgan, poliklar tashlangan. Gazi bor, muaj. Ikkinchi pozitsiya bank. Ikkinchi pozitsiya. Saris. Avval oq svet bo'lgan o'xshaydi Avval bank. oq svet bo'lgan. Oq svet bo'lgan. Taksida yurilgan bank. Karantin vaqti yurildi, shundan keyin yurilmadi. Ha, keyin yurilmadi. Yo'q. Necha yurgan dedingiz buni? Почти 300. 300 mingni yurgan ekan. Kilometrdan hech nima qaytilmagan. Ha? Kilometrdan hech nima qaytilmagan, halol yurgani. Ходовойлari chiqmi? Motor, ходовой. Motor ajoyib. Tekshirtirib, ustaga ko'rsatib olaveradilar. Necha so'm deysiz buni? 60 deymiz, kelishib. 60 kelishib berasiz. Bir baho so'rayman. So'rang. 50, 51. Kelishamiz. To'g'ri keladimi? 51 dan telefon ursalam. Telefon urarsinlar, gaplashamiz. Bitami 51? Endi xudo xolasa gaplashamiz. Kelishasiz. Variantdan qaysilar bor? Variantdan shu naqd. Naqd. Ava. Telefon nomer? 99 dan 161 86 99. Yaxshi, savdosi bersin. Yaxshi, rahmat. Keyingi Sparkimiz. Mikrofonni oling. Nechanchi yil bu og'a? 15-yil. 15-yil. Yurgani? 27 ming yurib turibdi. 27 mingni yurib turibdi. Ikkinchi pozitsiya bay. Ava. Chexol, poliklar. Full shumka bo'lgan, Ha. Полный laminatsiya bo'lgan. Qancha yurgan dedingizmi? 27 ming kilometr. 27 ming kilometr yurgan. Yumshoq ballonlar qo'yilgan. Metan, propan. Benzin, metan qo'yilma. Mashin benzinda. Родной, absolut родной mashin. Mashinamiz benzinda ekan. Mashin akkuratni bo'lib turibdi lekin. Zo'r bo'lib. Hazrat deysizlar. Motor ходовойлari Chotki. Chotki. Necha so'm deysiz? 88 deb. 88. Kelishib berasiz. Havo kelishib. 80 81. Yo'q, ular bitmaydidan kelisham, bitta qaytaman, 1-2 so'm qaytaman. 82 to'g'ri kelam. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. 83 dang. 86larga to'g'ri keladi. 83 naqd sanasi to'g'ri kelam. Yo'q. Variantlar qaysilar bor? Naqd bilan ko'r. Naqd bilan. Telefon nomer 99 966 61 62. Yaxshi, savdosi bersin. Keyingi sparkimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz? Rahmat. Bir bo'lsin. Sog'lashsin. Nechanchi yil bog'a? 21. 21-yil. Ova. Yurgani? 38. 38. Haydamasizku buni? Metan tuning qo'yildi hali, yangi yildan qo'yildi. Yo'q, Dekabrning 25larida. Ha, mashinangiz zo'r bo'lib turibdi, ya, svejiy bo'lib turibdi ya. Diska balon shu vaqtdan qo'yildi. Diska balonlarini qaranglar, zo'r bo'lib turibdi ya. Yaqinda qachon qo'yildingiz metalni? Dekabrning 25larida qo'yildi. Yangi yil arafasi. Ha. Kraskalari? 100% javob. 100% javob. Bir damchi kraska yo'q. Garantiya. Mashinani akkurat. Hali mashinani o'zini izi kelib turibdi mashinada. Ova, toza svejiy mashina. Necha so'm deysiz buni? Buni 112 deb turibmiz. Kelishtirib bering buni, sotamiz. Kelishtiramiz. Xudo xolasa. Xudo buyursa, kelishtirib beramiz. Kelaversinlar. Tekizlasak bo'ladimi buni 100 ni o'zini? Ey, yo'q, ey. Ha, bering. Bir spark deyman. Ha? Ziyodroq so'rab turibman, 106, 107. 106, 106, 107 so'radimi? Ha. Ishi durishini. Ishi durishini. Hech yerine demanglar, 102. Mana qarang, endi so'rab ketaveradi. Ha. 102 bo'lsa to'g'ri keladimi? Ustidan Bergini beraman, berganini. Yo'q, 102 shuni bering. Yo'q. Dim keyfim ketdi, o'zim olasim keldi shuni. Berasizmi? 810 bo'lsa berajak. Variant bilan qaysilar bor bunga? Liboy variant bor. Narx barter ketaveradi. Farqi yo'q. Telefon nomeri aytib qo'ying shu nomeri. Nechta? 93 755 77 55. Bosdikmi? Ha, bom, bom. Oq svet. Nechanchi yil bu? Bom 21. 21-yil. Ha. Yurgani? 72 ming. 72 mingni yurgan. Ha. Assalomu alaykum. Chexollar yo'q ekan, poliklar do'shalmagan ekan mamay. Yo'q, do'shalmagan. 4 yumshoq balon qo'yilgan. 4 yumshoq balon qo'yilgan. Bu nov benzinmi bu? Metan. Ha, metan qo'yildimi bunga? Metani bor. Metallari bor. Kraska nechi bunda? Kraska toza. 100% toza. Elning yuzunda boyim bu krel. Hozir ko'ramiz. Mashinangiz akkuratni bo'lib turibdi. Ikkinchi pozitsiya bang. Ikkinchi pozitsiya Optima Plus bom shu. Sidenlar qizadi, bokovoylar oynalar qizadi. Ha, bokovoy oynalar qizadi. Kraska nerda bor dedingiz? Ish krelning yuzunda bor. Qayerda? Yana shunda. Shudami? Ha. Shundan bor. Shu endi ozgina. Ozgina qo'shib turibdi ekan shu rang. Ha. Necha so'm deysiz buni? Buni 105 deb turibmiz, 102 bo'lsa berajakmiz. 98 ga bering buni. Yo'q. Bering 98 ga. Hozir 20-yilni berib berdilar, 100 ming yurgan 90, 100 million so'm. Endi to'g'ri kelsa bering. 800 bo'lsa beramiz buni. 98 to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Bizlar ham foydalanib 1-2 so'm ko'rajakmiz bundan. Telefon nomer? Shu nomer. Ya, aytib qo'ying. 93 755 77 55. Yaxshi, savdosi bersin. Bergina. 074. Nomer ham qo'shray nomer ekan. Necha so'm deysiz buni? Buni 88 million, 18-yil bu. 88. Benzinda yurgan 62 ming yurgan. 80 ga bermaysizmi? Yo'q. Bering 80. 85 bo'lsa beramiz mana. 81 ham to'g'ri kelmaymi bu? 5lik balonlarda turibdi yana. Yurgan necha buni? 62 ming yurgan. 62 mingni yurgan. O'zini halol. Chexol, polik, millionlar bo'lgan bormi ikkinchi pozitsiyang? Bormi ikkinchi pozitsiya? Kraska nechi bunda? Kraska buni ham bir krelni shunda bormi? Qaysi yerida? Shu yerda. Shunday. Bir qarish yerida bor. Ha, shu naqd turibdi ekan. Rasmlar ham bor, ko'rsataman. Tuning. Mashinangiz akkuratni bo'lib turibdi ekan. Metan, propan? Bu benzin bor. Ha, bom benzinda. O, benzinda ekan. Benzinda bor. Zo'r. 4 yumshoq balonlari qo'yilgan ya. 15 lik diska balonlar. 15 lik diska balonlar. Mashin zo'r bo'lib turibdi ekan lekin. Ha. Mazza mashin. Necha so'mda dedingiz buni? Buni 88 deb turibman, 85 bo'lsa beraman. 88 etib beringmi? Taqalg'ani, yo'q. 80. Bir narsa qilib yeyish kerak bu. Chiqirib kelaversin, bitta qayt davom 80 bo'lmaydi, kelishtirib beraman. 81 mi? 83 da bo'lsa berajak. Ben 81'e naqd üstünde sanasa. Ye. 80. Bu hayatlan qaysi bunga? Farqi yo'q, ketaveradi. Naqd, barter, Ketadi. gilamchi. Muammosi yo'q. Yaxshi az. Dokumentlardan muammosi yo'q. Resmi. Yana bir nomer aytib qo'ying. 93 755 77 55. Yaxshi az, savdosi bersin. Ya.